nafs deganda ichingizdagi ikkinchi o'ziz tushuniladi bir aytuvdimku rahmatulloh bo'lsangiz ichingizda bir rahmatilloh bor yana bitta man shukurulloh bo'lsam ichimda yana bitta shukurulloh bor ichimizda yana bitta biz borda shu nafs shu agar shuni jilovlab u bizni emas biz uni boshqarmasak xudo saqlasin ikki dunyo xorligiga uchrashimiz aniq avliyo bilan avliyo degani arabiy so'z bo'lib o'zbek tiliga olganda do'st degan ma'noni anglatadi ya'ni avliyo ulloh allohni do'stlari deyiladi valiyulloh degani allohni do'sti bitta avliyo degani do'stlari degani valiyulloh ollohni do'sti bilan allohni do'sti bo'lmayotgan odamni farqi bitta narsada deydi qanang bir dona narsa bilan ular avliyo bo'ldi man avliyo bo'lolmadim bo'lish nasibsin qilsin avliyo bo'lish uchun o'zidan katta hassa yo qanaqadir insonlardan ajrab turadigan nimadir shart emas shu yerda o'tirib hozir mana shu futbolkada o'tirib shu ichimizda hozir ollohni valiysi bo'lishi mumkin o'tiri futbolkada ko'ylakida sportivkada shalbarida o'tiribdi oddiy odam avliyo ham oddiy inson bo'ladi farishta bo'lmaydi inson bo'ladi u ham faqat farqi yonidagi odam allohni valisi do'sti bo'ladi bu yonida yelkaba yelka tegib o'tirgan bo'ladi u do'sti bo'lmaydi farqi bittaekin bitta ish bilan ular avliyo bo'ldi bitta ishni qilaolmasdan biz avliyo bo'lmadik u shuki ular nafslarini o'zlariga qaram qilib yengib qul qilib olishdi ular nafslarini boshqaradi nafslari ularni aytganini qiladi ular avliyo bo'ldi bizchi biz şibiz. bizni nafsimiz boshqaryapti biz nafsimizni aytganini qilyapti shuning uchun biz avliyo bo'lolmayapmiz farq shunda xolos